Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alaykum O'g'lingiz assalom. bormi? Ha, bor. Uylantirmagansiz? Yo'q, endi nasib. Endi qarang, kelin o'g'lingizga yoqishi kerakmi yoki sizgami? O'g'limga yoqishi kerak edi. Endi o'g'lingizga yoqqan qiz, masalan, kalta kiyim kiyadi, европейский, umuman sizni tabiatingizga to'g'ri kelmaydi. Kelin qilib beraverasizmi? O'g'lim xohlasa. Yoqmasa ham olib beraverasiz lekin. Yo'q, endi yoqishi kerak. Menga ham yoqishi kerak, o'g'limga ham Ha, shu yoqishi to'g'risini kerak-da. ayting. Yana bitta savol beraman, qarang. Kir mashinani o'g'lingiz olib bergani yaxshimi yoki kelin qilib olib kelish kerak? Yo'q, o'zimiz qilganimiz yaxshi. O'zingiz, a? Mana keliningiz keldi, kir mashinangiz bor. Kelin kir mashinada yuvish kerakmi, bitta dona kirni ham yoki qo'lda yuvish kerakmi? Bitta dona kir bo'lsa, qo'lda yuvish kerak. Qo'lda yuvish kerak. Mana bir xil bizani oldingi paytimizda aytishgan, chillalik kiyimlarni hozir shartta olib kir mashinaga tiqib yuborishadi kelinlar. Shu qanaqa, bu irimmi yoki bu narsani kirma o'zi yuvorsa ham Endi bo'ladimi? ular irimga. Irim. Siz ham bunga Irimga. tabiiy qaraysiz. Ha. Ha? Hozirgilar unday qilmaydi, hamma narsani kir mashinga. Shunga yaxshi qaraysizmi? Endi Kir mashinaga tiqish kerak, qo'lda yuvib turish kerakmi? qo'lga ham yuvib turish kerak. Turish kerak. O'zbekligimizni bilib turishimiz kerak. Kelin bo'lgandan keyin qo'lda yuvish Ha. kerak, to'g'rimi? Eshitdinglar? Rahmat. Sog' bo'ling.